Bosh vazirga murojaat qilgan talabalar Rossiyadan qaytarildi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga binoan Rossiya Federatsiyasining Novosibirsk shahrida tahsil olayotgan 200 ga yaqin o'zbekistonlik talaba charter reys orqali olib kelindi. Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida talabalar sanitariya qoidalariga ko'ra tekshiruvdan o'tdi. Ularning yuklari ham tegishli tartibda dezinfeksiya qilindi. Tomsk shahri Sibir federal okrugida tahsil olayotgan bu talabalar sog'liqni saqlash maqsadida o'rnatilgan tartibda karantinga olinadi, so'ngra oilasi bag'riga qaytadi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi boshlig'i ishdan ketdi. Uning o'rniga yangi rahbar tayinlandi. Muhammad Zokir Mamatxonov Bandlik va mehnat munosabatlari vazirining tegishli buyrug'i bilan Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi boshlig'i etib tayinlandi. Muhammad Zokir Mamatxonov Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi boshlig'i etib tayinlandi. Bu haqda agentlik xabar bermoqda. Tun davomida 6 hududda 300 ga yaqin yangi virus holati aniqlandi. 2020-yil 22-iyul soat 10:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda virus infeksiyasi qayd etilganlar soni 18171 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanganlarning 131 nafari Toshkent shahrida. Tana harorati ko'tarilganligi tufayli profilaktika maqsadida hamda virusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida 61 nafar Andijon viloyatida, 50 nafari Surxondaryo viloyatida, 19 nafari Qashqadaryo viloyatida, 16 nafari Namangan viloyatida hamda 13 nafari Xorazm viloyatida virusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shu paytga qadar 9521 nafar virus infeksiyasiga chalingan fuqarolar sog'aygan. Qurbonlar soni 96 nafarga yetgan. Men siz haqingizda ko'pchilikka ma'lum haqiqatni aytaveraman. Siz baribir monopol va nomard ishtirokchi sifatida qolaverasiz. Kusherbayev yana UzAuto Motorsga. Sal avval deputat Rasul Kusherbayev UzAuto Motorsning pandemiya sharoitidagi faoliyatini tanqid qilgan edi va unga kompaniya tomonidan munosabat ham bildirildi. UzAuto Motors kompaniyasi tomonidan deputatga nisbatan berilgan rasmiy bayonotdan bir sutka o'tmayoq Rasul Kusherbayev Erkatoy kompaniyaga yana javob berdi. Men O'zavtosanoat va UzAuto Motors boshqa tashkilot deb hisoblardim. Biroq UzAuto Motorsning mendan ranjib qilgan munosabatidan UzAuto Motors kompaniyasi O'zbekiston avtomobil bozoridagi barcha ishtirokchilariga teng imkoniyat va sharoitlar yaratib berishi kerak bo'lgan O'zavtosanoatni o'ziga tegishli tuzilma deb hisoblashi ko'rinyapti. Bu monopoliya kasalligining asorati bo'lsa kerak. Bo'lmasam kompaniya O'zavtosanoatni ishlarini o'ziga yopishtirib olishdan sal uyalgan bo'lar edi. Yo rostdan ham UzAvtosanoat va UzAuto Motors nomi har xil o'zi bitta tashkilotmi? Tushunarsiz. Men kechagi fikrimda 3 ta faktni keltirganman. Bular UzAuto Motorsning oshirilgan, ya'ni shu yil mart oyida butun xalqni norozi qilib ko'tarib olgan narxda hatto tez yordam uchun ham Damas avtomobillarini sotayotganligi, Rossiyaning Ufa kabi shahrida ko'p miqdordagi avtomobillar ochiq osmon ostida tashlandiq turib qolsa ham O'zbekiston xalqi o'zimizda qimmat, defektli va qiyin shartlarda avtomobillar sotib olishga majbur bo'layotganligi, UzAuto Motorsni xalqqa tanlov imkoniyatini bermaydigan monopolist bo'lib yashab kelayotganligi. UzAuto Motors, aytingchi, bularni qaysi biri yolg'on? Deputat qanday bo'lishi kerakligi haqida o'zingiz tushunmaydigan gaplar bilan hammani chalg'itib, qonunlarni o'zgartirish deputatlarni qo'lida-ku deb o'zingizni oqlamoqchi bo'libsiz. Asosiy e'tiroz sizning monopolist bo'la turib, xalq fikri bilan hisoblashmasligingizda. Endi agar kompaniyada yuristlar bo'lsa, yaxshilab qonunchilikni o'qisin. Sizga monopol huquqini parlament bermagan. Siz prezident va hukumat qarorlari bilan bu imtiyozlarga ega bo'lgansiz va shular ortida berkinmachoq o'ynayapsiz. Bu yerga homiylik ishi deb boshqa ishlarni tiqishtirib gapni olib qochmang. Agarki vaqti kelib parlamentga sizni vakolatlaringizni qonun bilan tartibga solishning imkoniyati berilsa, xalq vakillari xalq fikridan kelib chiqib qaror qiladi. Bunga shubha qilmang. Lekin hozir sizga xalq fikri qiziqmas. Agar qiziq bo'lganida mart oyida qilgan ishingiz monopol bo'la turib butun xalqni norozi qilib avtomobil narxlarini bunchalik oshirmasdingiz. Tez yordam uchun Damaslaringizni oshirilgan narxda xalqingizga sotmasdingiz. Sizga homiylik qilmading deb boshqa ishlarni so'ramadik. Kim qo'lidan nima kelsa qilyapti. Siz esa qurbingiz yetadigan joyda qattiqlik qilyapsiz.
Meni populist, noprofessional, yolg'onchi, ko'r, kar, go'l deysizmi yoki kimgadir shikoyat qilasizmi, farqi yo'q. Men siz haqingizda ko'pchilikka ma'lum haqiqatni aytaveraman. Siz ichkarida baribir monopol va nomard ishtirokchi sifatida qolaverasiz. To'g'ri, bu gaplar og'ir, lekin haqiqat shu. Agar gapim noto'g'ri bo'lsa, qani ertagayoq xalqni norozi qilgan ish, avtomobil narxlarini tushiring. Sotilmay chiriyotgan avtomobillarni yana ham arzon qilib soting. Hech bo'lmasa tez yordam uchun Damas'laringizni arzonlating. Men yolg'onchi bo'lay, roziman. Menga saylovchilar bilan qanday ishlashni o'rgatish sizga emas. Har qalay sizdan farqli ravishda men imkoniyatim boricha ularni rozi qilishga harakat qilaman. Og'ir kunida foyda qilishni o'ylamayman. So'nggi maslahatim achchiq bo'lsa ham faktni fakt bilan yengadi. Oldi qo'shda, jahl gaplar bilan emas. Buni piarchilaringizga ham tushuntiring, deya munosabat qoldirgan Rasul Kusherbayev. Qoraqalpog'istonda suv yo'qligidan Nukus-Toshkent magistral yo'lini to'sib qo'ygan aholiga suv berildi. 21-iyul kuni Qoraqalpog'iston 24 Telegram kanali Qoraqalpog'istonning Beruniy tumani fuqarolari Nukus-Toshkent avtoyo'lini to'sib qo'ygani haqida xabar berdi. Buning sababi sifatida mahalliy aholi tomorqasini sug'orish uchun ariq va kanallarda suv tanqisligi kuzatilayotganligi bois tomorqalardagi ekinlar suvsizlikdan qurib qola boshlagani aytilgandi. Video lavha aksariyat ayollar bo'lgan insonlar Nayman ko'prigi yaqinida yo'lning bevosita qatnov qismida to'planib olganligi sababli yuk va yengil avtomobillarning uzun tirbandligi vujudga kelganini ko'rish mumkin. Makan.uz saytining yozishicha, ayni vaqtga kelib mazkur muammo bartaraf etilgan va aholi tomorqalariga suv berish maqsadida suv nasoslari ishga tushirilgan. Unda yozilishicha, yo'lni to'sib qo'yish holati Beruniy tumani Abay ovul fuqarolar yig'ini Quralpa aholi punktida ro'y bergan. Oydinlik kiritilishicha, 10 kun mobaynida Nayman kanaliga suv kelmagan. Tuman hokimi zudlik bilan voqea joyiga yetib bordi va muammo bartaraf etildi, deyiladi xabarda. Huquq-tartibot idoralari aholini uylariga tarqatgan. Ta'kidlanishicha, tuman mahallalari soni 13 ta bo'lib, ularning barchasiga bir vaqtning o'zida suv yetkazib berish muammodir. Shunga ko'ra, navbatma-navbat sug'orish yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga havo haroratining haddan ortiq issiq bo'lishi ham o'simliklarga jiddiy zarar keltirmoqda, deyiladi xabarda. Virusga qarshi bepul dori kimlarga beriladi? Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan kasallikdan uyda davolanayotgan virus bemorlariga dorilarni bepul yetkazib berish belgilandi. Ammo aholi orasida bepul dorilar jamlanmasi faqatgina muhtojlarga berilishi haqida tasdiqlanmagan xabarlar tarqaldi va savol tug'iladi. Bepul dori olish mumkin bo'lgan toifaga kimlar kiritiladi? Bu savolga Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i, Respublika bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Otabekov javob berdi. Virusga chalingan bemorlar birlamchi bo'g'in, ya'ni ambulator poliklinika muassasalari tomonidan nazoratga olinadi va zarur dorilar bilan ta'minlanadi, dedi Otabekov. Maxsus komissiya qarori bilan dorilar jamlanmasiga gidroksiloxarin, azitromitsin, paracetamol, vitamin C kabi dori-darmonlar hamda bir martalik tibbiy niqoblar belgilangan me'yorda kiritilgan. O'zbekiston ekin maydonlarini Tojikiston suvi hisobiga sug'oradi. Joriy yilda kuzatilayotgan suv tanqisligi sharoitida O'zbekistonning Sirdaryo havzasiga bog'langan maydonlaridagi qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'orish uchun Tojikistonning Bahri Tojik suv omboridan qo'shimcha suv olinadi. Bu haqda O'zbekiston suv xo'jaligi vazirligi xabar berdi. Bahri Tojik suv omboridan qo'shimcha suv chiqarishni tashkil qilish maqsadida Tojikistonga quvvati 500 litr taqsim soat, suv chiqarish balandligi 10 metr bo'lgan 5 dona A50Go 05/10 rusumli nasos agregati, 20 dona SV turidagi har xil nasoslar va boshqa moddiy texnik resurslar yetkazib beriladi. Shuningdek, nasos stansiyalarini ta'mirlash tiklash xarajatlari qoplab beriladi. Bu ishlarni amalga oshirish uchun Vazirlar Mahkamasining zaxira jamg'armasi hisobidan 1,5 milliard so'm mablag' ajratiladi. Ushbu moddiy texnik resurslar Tojikiston Respublikasi Energetika va suv resurslari vazirligining tegishli tashkilotiga qaytarib olmaslik sharti bilan topshiriladi. Vaksina xorijda, uni bizda kim tarqatishi hozirdan ma'lum bo'lsa kerak. So'nggi 2 kun davomida virusga qarshi vaksina Rossiya va Buyuk Britaniyada omadli sinovdan o'tkazilganligi ma'lum qilindi.
Shuningdek, Xitoy o'z vaksinasi bo'yicha O'zbekiston bilan hamkorlik qilish taklifi bilan chiqqani ham xabar qilindi. Telegramning platforma.uz kanalida mazkur vaksinalarning O'zbekistonga olib kelinishi borasida munosabat va qarashlar bildirildi. O'tgan hafta prezident videoselektorda zo'r bir gapni aytdi. Vaksina qayerda topilishidan qat'iy nazar, uni xalqimiz uchun albatta olib kelamiz. Bu odamlarimiz uchun hozircha yagona taskin. Buning uchun davlat rahbaridan minnatdor bo'lsa arziydi. Lekin jamiyatimizga xuddi chirmovuqday yopishib olgan, har qadamda xuddi qadrdonlarimizdek qarshi oladigan korrupsiya degan illat bor ekan, savollar ketidan savollar tug'ilaveradi. Nasib etsa hademay shu la'nati virusga qarshi vaksina sotuvga ham chiqariladi. Xo'sh, o'shanda yurtimizga kim olib kirib, kim tarqatadi? Ayni nuqtada yana bir qaqshatgich monopolistik xurujga duch kelamiz-o degan xavotir ham yo'q emas. Agar ungacha tutumlarimiz o'zgarib ketmasa va korrupsiya degan baloning butunlay boshiga yetib qo'ymasak, vaksina jonivorni olib kirish va tarqatish huquqi qandaydir monopolist kompaniyaga lutfan tortiq etilsa kerak. Katta ehtimol bilan bu kompaniya hozirning o'zida allaqaysi xorij davlatida ro'yxatdan o'tkazilib, ustav jamg'armasiga $35 atrofida choychaqa tashlab qo'yilgan bo'lsa ham ajab emas. Bu yog'ini endi kuzatamiz, deya taxmin qilinadi munosabatda.